İbarasıda Peygamber Aleyhisselam ettiler ki farzand dediler, gözünü açın, ota anay seni cennetin ya dozakın. Müslüman adam ya şu hadis yetedi. Kalbide zerrece imanı var adam ya şu hadis uzi kifaya. Ota anay seni ya cennetin ya ularına hizmetin kısın cennet var ya dozakın, ularına narazı kısın sen ya dozak bulan diyen. Allah bitti nazarını yakşı bilelik. Kur'an-ı Kerim'de Allah Ta'ala kaysi uğrunda uziga itaatini büyürgen bosa oy bende menge itaat kıyın, menge ibadet kıyın, mene emrimge buysun gündüb Allah Kur'an-ı Kerim'de kaysi uğrunda uziga ibadet kılıçlik, uziga itaat kılıçlik büyürgen bosa arkasızdan ak azizler ata anaga yakşiliği kılıçlik, ata anaga itaat kılıçlik hem yanma yan zikir kıyın Kuda. Bu narsa hiç joyda Kur'an-ı Kerim'de hiç uğrunda da alohida alohida zikr qilingan emas. Menga ibodat qiling va ota-onangga itoat qiling. Menga itoat qil, menga bo'ysin va ota-onangga bo'ysin. Shuning uchun bekorga ulug'lar aytmagan, ota rozi, xudo rozi, ona rozi, xudo rozi deb. Ota-onasi borlar eng katta davlatingiz bor, eng katta boyligingiz bor, boshingizni ko'tarib yuring. Ota-onasi bor odam hech nimadan qo'rqmasa bo'laveradi. Orqasida duo qilib turgan otasi va onasi bor. Ota-onalarimizning xizmatlarini qilaylik, duolarini olaylik. O'zimiz ko'chada bir narsa yesek, albatta ota-onamizni ham ko'tarib kelishni o'rganaylik azizlar. O'zimiz yaxshi go'shtlik bir taom yedim. Chaqiring, ofisani chaqirib, yana bitta saboy qilib qo'ydik. İkide kıp buydu. Bittesi ota-onangiz, bittesi ahli ayolingiz. Birinci ota-onani oldingiz. Bir xilgi farzandlar bor ekan. Endi o'rniga kelganda aytamiz endi. Bu savol ham bekorga tushmagandir endi. Bir xilgi farzandlar bor ekan, ozgina mansab teyib, ozgina qo'liga pul tushgandan keyin sal ota-onasiga xo'jayin bo'lib qoladiganlar bor ekan. Ota-onasiga xo'jayin bo'lib qoladigan. Davlani to'g'ri o'sha kishiniki bo'lar ekan. Uyda gap, o'sha kishining gapi bo'lar ekan. U kishi kelmagungacha o'qal suzilmas ekan. Nima gap? Pul topadi-da uyda. Azizlar, 1 million dollar pulimiz bo'lsa ham, otamizniki shu yaxshi eshitib olaylik. Otamizniki u. Rasululloh nima dedilar? Anta va maluka li abika, ey farzand, sanam, sani jamiki mol davlating, uying, qo'sha-qo'sha imorating, o'sha million dollaring cho'ntagingdagi tiyin-tiyinigacha hammang turish turmishing otangniki, farzand shuni unutmadi Rasululloh. Shuni unutmaylik. Osmonda yulduzni urayotgan bo'lsang ham, shunaqa badavlat boy bo'lib ketgan bo'lsang ham, biz baribir ota-onamizning mulkimiz aslida. Biz ota-onamizniki biz. Anta va maluka li abika, go'zal hadis. Sanam mol dunyoing ham ota-onangniki, ey farzand deyapti payg'ambar aleyhissalom. Ozgina pul topsak, ota-onamiz bizga qarab bo'lmasin. Bolam nimadir ekan, nimasin? Oq bo'lganingiz shu azizlar, eshitib oling. Shunaqa farzand bo'lsa ichimizda agar. Pul topib ota-onaga xo'jayin bo'lib qolsa, ota-ona sizni vaqtingizga qarab ish qilsa, sizni kayfiyatingizga qarab ish qilsa ota-onangiz. Qani bolam nimadir ekan, bolam bilan bir maslahat qilay deb sizni qo'lingizga qarab qo'ygan bo'lsa, sizni og'zingizga, sizni qosh qovog'ingizga qarab qo'ygan bo'lsa, ayniqsa ona eshitib olaylik azizlar, ota-onaga oq bo'lganimiz shu. Oq bo'libmiz. Chunki biz shunaqa muomala qilishimiz kerakki, ota-onamizga ular bizga bizning vaqtimizga qarashmasin. Ha, bolam baribir unday demang. Men nima desam xo'p deydi bolam deb turish kerak ota-onamiz. Shunaqa biz ularga itoatda bo'lishimiz kerak, shunaqa ularni oldida biz hokisor bo'lishimiz kerakki, ota-ona o'ylanmasin. Bir ish qilyapti, hech qachon o'ylanmasin. Bolam nimadir ekan degan o'y sano bo'lmasin. Ayting ota-onangizga, otajon nima qilsangiz, qanaqa hukm chiqarsangiz, siz nimani tanlasangiz, men shunga roziman otajon, onajon deyishga. Men shunga roziman, mening hech e'tirozim yo'q. Mening hech qanaqangi siz bir fikringizga muhokama qiladigan joyim yo'q. Biz muhokama qilaverganmiz-da, uyda pul topadigan biz, ota-onamiz bolam bunday qilsaymi desa,
desen ota ona biz yok unaqilamiz. Unaqilamiz, bunaqilamiz. Ota onaga biz aql bo'lganmiz. Ota onaga bir tanlagan yo'lini muhokama qilganmiz, chiqargan hukmiga rozi bo'lmaganmiz. Keyin ota onamiz bizga o'ylab qo'ygan. To'xta, oldin bolam kelsin, bir bolam bilan maslahat qilaychi deb qo'ydi. Shuna vaziyatga olib kelib qo'ydi ota onamiz. Hurmatli azizlar, bu ota ona haqida gapirsa yo'q, soatlab gapirish mumkin. Bitta so'z bilan aytganda siz ota-onangizni qanchalik rozi qilsangiz, Allohning oldida, huzurida shunchalik darajatingiz yuksalib boradi. Ularga shirin gaplarni topib gapiraylik. Ular bilan birga yurganda oldiga o'tib olmaylik. Dasturxonda o'tganda, o'tirganda hech qachon to'g'riga o'tmaylik. Ota-onangizni sizni katta bolam, bolam katta bo'lib qoldi deb, "Ke, o't" deb to'g'riga taklif qiladi. Yo'q deyishgan, ota-onam. Siz o'tayman, pastda o'tiramasdan keyin o'tiraman deysiz. Ota-onani oldida farzandlarimiz urushmaylik azizlar. Birov bilan baqirib urushmaylik. Ota-onamizga yomon xabarlar yetkazmaylik. Vaqti-vaqti bilan ota-onamizning bunday kamchiligi bilan bir qiziqib ko'raylik. Nima ekan? Mana qish kelyapti. Oyog'ida sapoy bormi? Massisi bormi? Qalinroq to'ni bormi? Yubkasi bormi? Ota-ona baribir ota-onada bolam bunaqam yo'q demaydi azizlar. Deya olmaydi. Ota-onalik g'ururi bor. Sekin bildirmay, hali ko'kidan cho'ntagiga sopaverasiz. Sekin sopaverasiz cho'ntagiga. Aytib dubam yurmaysiz. Sekin yo'lini qilib, Xudo rozi bo'lsin hammalaringizdan, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Ilohim ota-onalarimizni rozi qilib, endi tinchida endi gapiradigan payt bo'ldi-yu, endi ko'p cho'zsak ham sizlarga yomon ko'rinamiz.